Assalomu alaykum. Стеклоход ni yopishtirib boshladik. Bir ko'rib baho beringlar. Bitib qaydir, xudo xohlasa, asta asta. Подсветка larni qo'ydik, paketlarni qistirdik. Подсветка larni qistirdik yana, yoqib qo'yibmiz. Ana shu balka chalaqat turib, balkani ham bitirdik ana, xudo xohlasa. 2 oy bo'ldi o'xshaydi. Yana belni ham, po'kaklarni qistirib qo'yibmiz. Baynini bugun boshlayman, xudo xohlasa. Ishlar gidroizolyatsiya surtib bersam, polni qo'yib ketaman bugun. Yana стеклоход ni yopishtirib chiqdik, xudo xohlasa. Потолок da tekis обычный подсветка, chetlarini galogen tashlab beramiz. Hozir eshikni yopishtirib turibman, eshikdan bir bu yana 3 tana, bu yana bu 4 tana ursam, xudo xohlasa, tamom. Bir 2-3 kun kurtamizdan polimerni boshlab beramiz. Batareyamiz ham bo'ldi. Serpankasini qistirib, bu yandan bir mayakasini urib tashlaymiz, xudo xohlasa. Podval ham bitdi. Akartirik qo'yibmiz. Podval atachinta bo'ladi, bellarimiz polimer fon bo'ladi. Fondan chiqaramiz bellarni. Nechik ish? Normalniymi? Поддержка turinglar qani bir. Xudo xohlasa hafta 10 kuna bitiramiz bu endi. Hafta 10 kundan keyin bitgandan keyin bir tashlaymiz обзор ini. Ko'rib baho berasizlar keyin. Kimga shunday ishda kerak bo'lsa, nomerlarni qoldiramiz. Pastda telefon berasizlar.